Mashina bagajni qo'ysangiz bo'lmaydi. Mana Toshkentdan Moskvaga ketadigan avtobusimiz. Akalar ko'rib qolasizlar, mana Toshkentdan Moskvaga ketadigan avtobusimiz xudo xolasa mana konditsionerlar ishlaydi. Zaryadniy ustroystrolari ishlardi. Hozirda ko'pi buzilib qoldi akalar. To'g'ri tushuninglar, buni biz buzmaymiz. Misol uchun biz faqat avtobusimizni vaqtimiz, reklama qilamiz, jo'natamiz. Sizlarga o'xshagan, o'zingizga o'xshagan yo'lovchilar ketadi. 220 voltli iloji boricha zaryadkalar qo'yib qo'yamiz. Oldida hozirda bor, ikkita u yerda oldida. Kim telefon zaryadga qo'ymoqchi bo'lsa 220 voltli zaryadka bor. 220 voltga qo'yib ketaverasiz. Almashma. O'zbekiston nomeri. Ama qayerdansiz? Qayerdansiz? Samarqanddansiz. Qanday avtobus yo'qmi? Ekolojiy. Akalar, ukalar shunday komfortabilniy avtobuslarda ketmoqchi bo'lsangiz, shoshib bo'lmanglar, ekrandan turibdi. Moskva shahridan har kuni reyslarimiz amalga oshiryapti, rossiyskiy nomlarimiz ishlab turibdi. Bemalol murojaat qilib o'z joylaringizni band qilishingiz mumkin.